Gaz заправка larda limit bo'lishiga qaramasdan, Qo'rg'ontepa tumanidagi Qo'tqar gaz an'anasiga ko'ra har 10 kunlikda aksiya davom etyapti. Mana yana aksiya boshlab yuborishgan Qo'tqar gaz заправка si ma'murlari. Hozir qaranglar, yopinchiqlar, manaqa kolonka, zontiklar, mana bu yerda mijigar pult, pioner kolonka, kalpak, ko'rik, polik, mana Damasni barlari, nasoslar электронный. Bu yerda qolganlar hamma narsalar 1 so'msiz. Faqat sizlardan shu gaz заправка ga kelib, gaz to'ldirasizlar, chekinglarni orqasiga nomerlarni yozib, lototronga tashlab qo'yasizlar. Biz muddati bilan o'ynab boraveramiz. Hammanglarni Qo'tqar gazda kutib qolamiz. Aytgancha, Qo'tqar gazda Karcher. Мойка 1 so'msiz. Ahror aka, birinchi oylik aksiyalarni tugatdik. Sovrinlarni o'z mijozlaringizga tarqatdik. Xohlasa. Ikkinchi oyga mana start beramiz. Boshladik. Yana shopirlarni chorlaymiz. Limit bo'lishiga qaramasdan, shopirlar talabaga yana boshladik. Shopirlar xursand bo'lsin asosan. Hammasi haqqoniy bo'ladi. O'zimiz ishtirok etamiz. Sizlarni kutib qolamiz.